Assalomu alaykum. Nimaga laylak bolalarni olib keladi? Laylak bolalarni olib keladi degan e'tiqod butun dunyoga ma'lum. Laylaklarga nisbatan bunday alohida munosabatning bir necha sabablari bor. Birinchidan, mahallada odamlar bilan birga yashovchi laylaklar zararli hasharotlar va ilonlarni yo'q qilish kabi fazilatlarga ega bo'lgan. Shuning uchun ular har tomonlama homiylik qilingan ularga. Ikkinchidan, laylaklar ota-onaning namunali fazilatlari, oilaviy sadoqati, farzandlik g'amxo'rligi va sadoqati bilan odamlar tomonidan hurmat qilinardi. Axir, bir ikkita laylak o'z jo'jalarini odamlar oldida ko'targan. Shuning uchun afsona keng tarqalgan bo'lib, laylak bolalarni va yaxshi hosilni olib keladi. Agar laylaklar biron sababga ko'ra qishloq xo'jaligi uyidan chiqib ketgan bo'lsa, unda bu gunohlar uchun jazo deb hisoblangan va har xil ofatlar uyning aholisiga tushishi aytilgan. Bu hammasi afsona.